Boshlang'ich to'lovsiz texnika xarid qilishingiz mumkinmi? Albatta mumkin. Bosh to'lov evaziga noturar bino yoki bosh to'lovga arzigulik texnika zalogga qo'ysangiz, siz ham bir so'm to'lov qilmasdan texnikaga ega bo'lishingiz mumkin. O'zbekiston talabiga mos Andijonda ishlab chiqarilayotgan 100% gaz tushadigan yangi shassilarimiz ham yetib keldi. Yangi partiya shassilar sotuvda tayyor. Bundan tashqari 24,5 kubli furgon hamda 6 kubli samosvallar ham sotuvda mavjud. 360 gradus kamera, konditsioner, spalnik ham mavjud, aziz do'stlar. Bemalol Buxoro viloyati Rovat Star Trans kompaniyasiga tashrif buyuring, to'liq ma'lumotga ega bo'ling. Masofadan ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, 78 38 11 raqamlari 24 ga 7 aloqada. Kuzatishda davom eting. Eng so'nggi yangiliklar Rovat Star Trans kompaniyasida. Rovat Star Trans sifatli, ishonchli va albatta samarali.